Qurbon hayit munosabati bilan FGS gilomlar do'koni mega chegirmani e'lon qiladi. Kvadrat 55 mingdan sotilgan gilamlarimiz endi esa 42 999 so'mdan. A 75 mingdan sotilgan gilamlarimiz esa 54 999 so'mdan. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, batafsil ma'lumot beraman. Mingdan ziyod tayyor gilomlarimiz mavjud. Sizlar xohlagan gilomlarni xohlagan o'lchamda faqatgina FGS gilomlar do'konidan topishlaring mumkin. Ko'rishlaring mumkin, mana shu gilomimiz razmeri 3 ga 4 bo'lib, faqatgina Qurbon hayitgacha 515 ming so'mga kelasizlar, olib ketasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastavkalarimiz mavjud.